Assalomu alaykum, hurmatli aziz hamshaharlar. Barchamizga ma'lum, bugungi kunda sog'liqni saqlash sohasi isloq qilish davlat siyosatining eng muhim yo'nalishlaridan biri bo'lib kelmoqda. Va bu borada muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan sog'liqni saqlash sohasi xususiy sektorlarni rivojlantirish oid qarorlar qabul qilinib, ulkan imkoniyatlar va imtiyozlar yaratib berilyapti. Ushbu yaratib berilayotgan imkoniyatlardan ruhlanib, jamiyatimizning tibbiy sohasidagi faoliyatini yanada kengaytirish maqsadida mana shunday muhtasham yangi klinika bino inshootlarini qurib bitkazdik. Mazkur klinikamiz dunyo standartiga to'la javob beradigan Yevropaning Philips kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan diagnostika apparatlari bilan jihozlangan. Bundan tashqari, klinikamizda ginekologiya, urologiya, kardiologiya, terapiya va nevrologiya yo'nalishlari bo'yicha 50 o'rinlik statsional tibbiy shifoxonasi ham yo'lga qo'yilgan. Shuni alohida ta'kidlab o'tishim kerakki, muhtaram prezidentimizning 2017 yil 1 apreldagi 2368 sonli qarorlarining ijrosini ta'minlash maqsadida hamda viloyatimiz aholisiga yuqori sifatli va Yevropa standartiga to'la mos keladigan diagnostika hamda statsionar xizmatlarini ko'rsatish maqsadida Hindiston davlatining New Apollo va Micromol Solution hospitallar bilan o'zaro hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'yildi. Mazkur qo'shma loyiha asosida oliy toifali hind shifokorlar tomonidan viloyatimiz aholiga bepul diagnostika xizmatlar ko'rsatiladi. Agarda biz ushbu loyihamiz orqali xalqimizga ozgina bo'lsa ham yuqori sifatda tibbiy xizmat ko'rsata olsak, biz o'zimizni baxtiyor hisoblaymiz. Rahmat, ijozatingiz bilan.